Namanganda maktab bitiruvchisi o'lgudek kaltaklandi. Uni o'rganlar ozodlikda yurgani aytilmoqda. Namangan viloyati Pop tumani Chorkisar qishlog'i fuqarosi Vazira Nishonova aytishicha, o'g'li Masudbek Tursunqulovni chalajon holda tomdan tushib ketgan degan gap bilan shifoxonaga olib kelishgan. Unga miya chanoq singan, ikki tomonlama qon quyilish deb tashxis qo'yishgan. Bola zudlik bilan operatsiya qilingan. Bolaning shu holatga kelishiga sababchi bo'lgan fuqarolar tergovga tortilmay ozodlikda yurishibdi. 5 kishi Masudbekni bilyard tayoqchasi kola shishasi bilan boshini yorishgan. Orqa tomondan sakrab, miyasining suyuqligi chiqquncha kaltaklashgan. Vazirova tegishli idoralarga telefon qilgan. Ichki ishlar xodimlari ish ochgan, lekin bugunga kelib bolani urushda qatnashgan 5 kishilik guruh Bilol, Mehriddin, Baxtiyor, Jamolbek, Begzodning faqat bittasiga ayib yuklanib qolganlari chiqib ketgan. Aytishlaricha, o'sha gumonlanayotgan bola oddiy oilaning bolasi bo'lgani uchungina tergov izolyatorida qolgan. Qolganlar va janjalda asosiy figurant deb aytilayotgan Bilolning ota-onasi esa bolani jon olib jon berayotgan Vazirovaga ishni bosti-bosti qilish uchun pul taklif qilishgan. Qo'lingdan nima kelsa qil deb Masudbekning qarindoshlari bilan janjallashgan. Videoni iloji boricha ko'proq tarqatishingiz so'raladi va bu holatga yuqori tashkilot organ xodimlaridan javob kutib qolamiz. Assalomu alaykum. Hurmatli O'zbekiston xalqi. Mani eshitayotgan tasaddi rahbarlar. Man Namangan viloyati Pop tumani Chorkisar qishlog'ida yashayman. Ismim Nishonova Vazira Toshmamatovna. Man hozir tuman markaziy shifoxonasidaman. Sababi bundan 2 kun avval o'g'lim Tursunqulov Masudbekni chalajon ahvolda mana shu joyga skoriyda olib kelishdi. Men buni bu yoqda markazda edim o'zim. Shu yerda kutib oldim. Bolamni tomdan tushib ketgan debaj bilan olib kelishdi. Bu yerda bolam miya chanog'i singlish hamda ikki tomonlama qon quyilish holatida ekan, operatsiya qilishdi. Vrachlar juda ham yaxshi qarashdi, yaxshi mutaxassislar keldi. Men o'g'limni ikkinchi onasiman. 2.5 yoshidan o'zim katta qilganman bu bolani. Bolam shu holatga kelib qolishiga aybdor bo'lgan fuqarolar jazolanmasdan hozir tashqarida yurishibdi. 5 nafar fuqaro urib, bolalar urib, miyasiga, orqa tomondan boshiga sakrab, bilyard tayoqchasi bilan hamda Coca-Cola shishasi bilan boshiga 5-6 marotaba urishgan. Men tegishli joylarga murojaat qildim. 102-ga telefon qildim viloyatga. Pop tumaniga telefon qildim. O'zimiz uchastkavoylarni chaqirdim. Lekin hamma narsa o'z-o'zidan yopilib, jimjit bo'lib ketdi. Natijada kechqurun bilishimcha 5 ta boladan bittasiga aybni yuklashib qo'yganlari ozod bo'lib ketdi. Iltimos, mana shu ishni o'rganishda menga yordam beringlar. Buni ahvolini ko'rib dadasi ham infarkt bo'lib qoldi. Mani boshqa boquvchim yo'q. Ikkita odamni nogiron qilib mani qo'limga tashlab ketishdi. Ikkita nogiron odam hozir reanimatsiya bo'limining ikkita xonasida turibdi. Menga kelib pul taklif qilishdi. Yordam beramiz deyishdi. Menga ularni yordami kerak emas. Hammasi tegishli jazosini olishini istayman. Iltimos yordam beringlar. Men oddiy bir o'qituvchiman. Farzandimga gadoychilik qilib bo'lsa ham o'zim davolataman. Lekin jazosini o'zi qo'yganlar. Ularni kimlar himoya qilmoqda? Iltimos yordam beringlar.